Yoshing 40dan oshganda bugun ortga qarab kulaman. Bosib o'tgan yo'llarimga har bir og'riq, har bir sinov meni olib keldi baxtimga. 25 shamol kabi o'tdi, 30larda orzular yetdi. Endi esa ko'nglim shunday deydi, hali oldinda eng zo'r faslim. Ko'p yiqildim, yana turdim, ko'p yo'qotdim, yana kuldim. Taqdir meni to'plab bordi, qalbim esa hech sinmadi. Harajinim bir tar